Hozir. Siz nima deysiz? Kiring, mehmonga o'xshab turmasdan. Adolat, mana chiqindini chelakka to'ldirib ostonaga qo'ymanglar degandim-ku. Og'ir ekan, nima qilay? Boring, to'kib keling. Endi ayol boshim bilan shuni ham man qilaymi? Hop. Bismillah. Qani kechga nima ovqat qilding? Ovqat qilganim yo'q. Bolalar nima yedi? Kechagi ovqat isitib berdim. Nima menga unaqa qarab turibsiz? Kelib olib nima ovqat qilding deb so'rashga oson a sizga. Undan ko'ra siz ham olib chiqmadi restorandami, kafedami ovqatlantiring bizani oilaviy. Yo bo'lmasam olib keling mana bu yerga dastavka qilib o'tiraylik biz ham bundoq. Yo'q ovqat. Ertaga o'tirishga borasanmi? Voy, shuni ham eringdan so'rab o'tirasanmi? Ha, bo'pti, mayli. Lekin borsang yaxshi bo'lardi, maza qilib o'tirardik, o'yin kulgi qilib. Ha, hozir to'xtab tur. Ha? Men tepamda qoqqan qozuqdek turibsiz? Erta ertalab yig'ilishim bor edi. Xo'p, nima qiling shunga? Oq ko'ylagimni yuvib dazmollab bergin. Bo'pti, xo'p. Gaplashib oling. Alo. Ha, gapiraver. Ha, erim kelib qoldi, tepamda qarab turibdi. Ha, ertaga nima yig'ilishimi, nima o'tirishimi, nimadir bor ekan xullas. Shunga oq ko'ylagimni yuvib dazmollab qo'y deydi. Adolat, Ha, oq ko'ylagimni tayyorlamabsan-ku. Voy, charchab uxlab qolibman. Kecha ko'ylagingizni kiyib ketavering, namuncha. Mana shu ketyapman, obedga bir tansiqroq ovqat qilib qo'yarsan. Nimaga? Ota-onam kelar ekanlar. Voy. Voy, siz bir og'iz so'radingizmi? Bugun mani o'rtoqlarim bilan gapim bor, voy. Man sandan so'rashim kerakmi ota-onam kelishini? Voy, nima men sizga qulmanmi? Endi siz ota-onangiz keladi, men gapga bormasligim kerakmi? Adolat, san mani ota-onam haqida gapiryapsan. Voy, men ham odamman, tushundingizmi? Nima qilibdi ota-onangiz bo'lsa? E, menga qara. Allohning oldida bergan va'damni buzishga majbur qilmagin. Qani qo'lingiz uchini tekkizib ko'ring, 15 sutga yetib boraman, tushundingizmi? Men sani 15 sutkangdan qo'rqadigan erkak emasman. Nikohim haqqi hurmati, farzandlarim haqqi hurmati tishimni tishimga qo'yib chidayapman. Ensamni qotirmang, boring jo'nang ishingizga. Menga qara, sanga eng oxirgi savolim. Nima? Kun kelib farzandlarimizga sanga o'xshagan ayol kelsa, rozimisan? Javobini o'zing uchun topgin. Qaytar dunyo. Kun kelib farzandlarimizga sanga o'xshagan ayol kelsa, sanga o'zingga o'xshagan kelin kelsa, rozimisan? Bir kun o'z qo'shig'in aytar dunyo bu, qaytmas deb o'ylamang, qaytar dunyo.